Nima bu narxlar? Man hozir shunaqa narxlarni aytaman, bunaqa narxlar boshqa bo'lmaydi. Diskontda sizlar qachon bunaqa qimmat narxlarni ko'rgansizlar? Hozir mana shunaqa narxlarni aytaman, bundan arzonini topolmaysizlar. Konditsioner Premier, muzlatgich Premier, sovutgich Premier, uchalasi 12 oyga 299 mingdan. Yana bunaqa narxi qayerdan topasizlar? Kir yuvish mashinasi LG qora rangi 8 kiloligi hamda Samsung Galaxy A57 128 gigabayt 12 oyga 599 mingdan. Yana nima kerak sizlarga, ya? Konditsioner Premier Magnat 12 taligi 379 mingdan 12 oyga. Notebook Ryzen 8 talik 512 gigabayt 669 mingdan 12 oyga. Bunaqasi boshqa bo'lmaydigan aksiyam 29 maydan 2 iyungacha davom etadi. Shoshilinglar, mahsulotlarimiz soni cheklangan. Lokatsiyamiz hali hech qayerga ketib qolgani yo'q. O'sha eski joyda, Кольцо eski Marveli birinchi etajida diskont do'konimiz joylashgan. Kelinglar. Diskont, okay. Qimmatga olmang, diskontdan oling, diskont.